Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan bosh og'rig'i haqida gaplashamiz. Bizdagi bosh og'rig'i har doim ham bir xil bo'lavermaydi. U turlicha va turli sabablarga ko'ra yuzaga keladi. Dastlabki eng ko'p tarqalgan ko'rinishlari shular hisoblanadi. Dastlabkisi bu boshimizda o'sha taranglashish og'rig'i. Bu qanday bo'ladi? Bizdagi peshona qismida xuddi bir tasmani qattiq bog'lagandek og'riq yuzaga keladi va bu ko'pincha bizdagi charchoqdan yoki stressdan, uyqusizlikdan yuzaga keladi. Bu juda ko'p tarqalgan turlardan biridir. Keyingisi migren. Migrenda og'riq boshning bitta qismida xuddi urganday og'riq yuzaga keladi va aynan o'sha qism juda qattiq og'riq beradi. Bundan tashqari migrenda ko'ngil aynishi, holsizlik bilan ham birga kechadi. Keyingisi arterial bosimdagi og'riq, ya'ni bizdagi o'sha qon bosimi ko'tarilganda yoki pasayganda ensa qismida bizda og'riq yuzaga keladi. Keyingisi bu osteoxondroz og'rig'i. Osteoxondroz og'rig'i ham boshga beradi. Sababi ensa qismdan boshning yuqori qismiga qarab bizda doimiy og'riq bo'ladi va shu og'riq sababli bizda turli xil noqulayliklar yuzaga keladi. Keyingisi bu xavfli og'riqlardan biri hisoblanadi, ya'ni klasterli og'riq. Klasterli og'riqda ham boshning ma'lum bir qismida juda qattiq og'riq boshlanadi. Bu og'riq ko'pincha ko'zning atrofida kechadi va hatto ko'zimiz yoshlanishi ham mumkin. Keyin yana shunday ko'rinishi bor, bu bizdagi o'sha bir tomonlama ko'z yoshlanishi. Ko'z yoshlanishi ham bevosita bosh bilan bog'liq va aynan o'sha bosh bilan bog'liq bo'lganligi uchun bosh og'rig'ining turlaridan biridir. Keyingisiga o'tamiz. Yosh bolalarda ham, kattalarda ham birdek uchraydigan gaymarit va sinusit kasalligida bizdagi boshimizning asosan peshona, burun va yanoqlarda og'riq bo'ladi. Bu og'riqlar ayniqsa biz boshimizni egganimizda yanada kuchayadi. Peshonaning mana bu o'rta qismida egilganimizda xuddi nimadir tushib ketayotgandek og'riq yuzaga keladi va bu gaymaritdan dalolat beradi. Keyingi og'riq ba'zan dori-darmonga bog'liq og'riq, ya'ni biz dorilarni noto'g'ri qabul qilganimizda yoki uning dozasi oshib ketganda bizning boshimizda og'riq yuzaga kelishi mumkin. Va eng xavfli og'riqlardan biri bu bizning boshimizda juda tez paydo bo'lgan kuchli og'riqdir. Ya'ni qachonki bizda boshimizda birdaniga kuchli og'riq paydo bo'lsa, bu juda ham xavfli hisoblanadi. Boshingizdagi har bir og'riqqa e'tiborli bo'ling va hech qachon ularni e'tiborsiz qoldirmang. Albatta shifokor bilan maslahatlashib, bu bosh og'riqlarini oldini olib tuzaling. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang va yaqinlaringizga ham videoni ulashing.